Keling oddiy bir savol tug'iladi-da. Omega 3 yog' bo'lsa, yog' yeyish zarar-ku. Qanaqa qilib foydali? Keling oson qilib tushuntirib beraman. Ilmiy tadqiqotlarga ko'ra, organizmda 3 turdagi yog'lar mavjud. To'yingan, trans va to'yinmagan biologik yog'lar mavjud. To'yingan yog'larga nima kiradi? Bu oq go'sht, charbi, dumba. Nima uchun? Ularni miqdorini bilmasangiz, ko'p semirasiz. Ikkinchi trans yog'lar. Trans yog'lar ko'pincha fast foodlarda, burgerlarda va qadoqlangan shirinliklarda bo'ladi. Nima uchun? Ko'p uzoq muddat saqlash muddatini saqlash uchun. Nima? Bu ham xolesterinni oshishiga olib keladi. Uchinchisi bo'lsa omega. Bu to'yinmagan yog'lar. Nima uchun foydali? Chunki omega aslida hujayrani membranasining bir qismi hisoblanadi. Va hujayraga tushgandan keyin u biologik aktiv moddaga aylanadi. Bu degani bizni organizmimizda tabiiy ravishda omega 3 ishlab chiqarmaydi va tashqaridan keladigan bunaqa to'yinmagan yog'lar juda ham foydali. Qanaqa qilib desam tushuntirib beraman. Organizmda har xil zararli yog'lar bor, xolesterinlar bor. Omega 3 nima qiladi? Omega 3 shuni zararli yog'larni ushlab oladi, to'yinmagan yog'. O'ziga quchoqlab olib, organizmdan chiqarib yuboradi. Shunda siz to'yinmagan yog' omegani, olivko'yin mahsulotlarni iste'mol qilishingiz tanadagi zararli yog'larni tushishiga olib keladi. Salomat bo'ling.